mamlakatning ichki tartib qoidalari amal qilishida hamda har bir fuqaro jamiyatning to'liq a'zosi bo'la olishida bosh qomus asos bo'lib xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi qonun loyihalarining umumxalq muhokamasi to'g'risidagi qonunining 12-moddasiga muvofiq 2022-yilning 25-iyunidan 5-iyul kuniga qadar O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonun loyihasi umumxalq muhokamasi uchun e'lon qilindi. Jarayonlarni aholi orasida aynan mutaxassislar tomonidan targ'ib qilinishi muhim sanaladi. Shu maqsadda Olmaliq shahar hokimining maslahatchisi Muzaffar Shanayev tomonidan shahar hokimligi binosida targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi. Unda shahar hokimligi markaziy apparat xodimlari, yoshlar yetakchilari hamda mahalla faollari ishtirok etishdi. Tadbirdan ko'zlangan maqsad aholi bilan bevosita shug'ullanuvchi mas'ullarning konstitutsion o'zgarishlardan boxabarligini ta'minlash, huquqiy bilimlarni mustahkamlashdan iborat. Ya'ni Orol bo'yi masalasi qarang, qaysi darajasiga ko'tarildi? Qaysi darajasiga olib keldi? Endi bu Orol bo'yi masalasi ham bizni qo'shni va bizning tarkibimizda bo'lgan davlatimiz Qoraqalpog'iston Respublikasiga nisbatan ham hurmat. Chunki bizning muhtaram prezidentimiz birinchi saylangan kundanoq birinchi tashrifni Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshladi. Tadbirda ta'kidlanganidek, muhokamaga qo'yilgan bosh qonunimizning 64 ta moddasiga 200 dan ortiq o'zgartishlar kiritish hamda 16 ta normani o'z ichiga olgan 6 ta yangi modda prim moddalar qo'shish taklif etilmoqda. Ta'kidlash kerakki, qonun loyihalarining umumxalq muhokamasi jarayonida har bir fuqaro o'z fikrini erkin bildirish huquqiga ega. Shundan kelib chiqib, konstitutsiyaviy qonun loyihasi umumxalq muhokamasi uchun 25-iyun kuni Xalq so'zi va Narodnoye slovo gazetalarida hamda Mening konstitutsiyam.uz elektron platformasida e'lon qilindi. 5-iyulga qadar fikr mulohazalar aynan shu platforma 1341 qisqa raqami taklif kuchukcha mening konstitutsiyam.uz va taklif kuchukcha 2022.uz elektron pochta manzillari orqali qabul qilinadi. Muhokamalarda faol ishtirok eting va o'z taqdiringizga befarq bo'lmang.